Salut, salut obunachilar, qandaysizlar? Sizlar bilan men Roblox Uz kanal. Ishlanglar zo'rmi? Ishlanglar bundan ham keyin zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi dedim, zo'r bo'ladi nahot. Tushunyapsanlarmi? Tushunmayapsanmi? Xullas, bugun biz qanaqadir o'yin topganmiz. Bilmadim qanaqa o'yin, birinchi marta o'ynashim. Tushunmayapman bu o'yin, lekin pul beriladi ekan birinchi kirganlarda, mana pastda. Mana shu juryapman-ku, o'sha pastda. Bilmadim, mana qanaqa temir odam. Xullas, mana ukam bilan o'ynayapmiz. Bitta chiqoq birga bir chiq, bil tez-tez o'tir. Anqaymasdan. Xullas, men yutaman desam obuna, meni agar meni yutaydigan desanglar obuna. Ukam yutsa like bosib qo'yasizlar. Tushunasizlarmi? Birinchi raund. Ikkita pisto, ikkita haqiqiy. Wind way. Qanaqa o'yin bo'ldi endi bu? Ukam biladi ekan, endi men bilmayman. Vo. Voy jallam. O, otmoqchimidi? Hozir basharang pistolet bilan bejayman. Maki o'q chiqadi. Ma, blin, o'q chiqmadi. O, ikkita o'q ham chiqmadimi? Ikkita haqiqiy qoldi, bo'ldi. Voy jallam. Voy yedim-u. O'zim xiralashib ketdi. Keyin men sizlarga bitta YouTube akkaunt tavsiya beraman. Uni juda ham zo'r. O'zbek, lekin ruscha tarjima qiladi. Endi rus zo'r deb o'ylaydi. Blok VIP, Blok VIP, Blok VIP. Kirib qo'yasizlar. Blok VIP. Kirib qo'yasizlar, rasmini ham joylashim mumkin. Mana shu videoga. Ha, mana shu. Mana rasmini eng oxirida emas, hozir mana yerda chiqarib qo'yaman. 240 bo'ldi, chiqarib qo'yaman. Mana hozir chiqarib qo'yaman, ko'rasizlar o'sha rasmni mana. Ha, keyin o'shanga kirib o'tib obuna bosib qo'yaverasizlar. Podдержкада bo'linglar. Iltimos, juda ham yangi akkaunt ochgan, lekin ko'tarila olmayapti, chunki Roblox o'ynamagan desa ham bo'ladi. Ancha payt o'ynamagan, Roblox endi boshlagan. Obuna va like bosib qo'yinglar. Keyin sizlarga tekin banner bor. Xullas, bannerlar bor tekin. Agar o'sha akkauntga kirib Mirqosim yo'q, to'xtanglar. Ya bu ukam ismi edi. Ukam ismi bilan adashtiribman. Ha, xullas, akkauntim nomini yozasizlar mana. Roblox.uz 145 deb yozib o'sha ana joyiga qilib qo'ysanglar, bannerni men o'zim gaplashib qo'yganman. Tekin akkauntinglarga Telegram silkasini ham tashlab ketasizlar. Telegram nomini tashlab ketsanglar, tekin banner avatarka tashlab beraman. Tekin. Faqat uning uchun obuna bosdim deb meni o'sha akkauntim nomini qilib bersanglar, tekin qilib beradi. Agar akkauntimni yozmasdan menga pulga qilib bering desanglar, ana pulga qilib beradi. Xullas, o'yinni ketaveramiz. O, yomon yedirib. O, voy, yutqizayapti bu. Ukam ismi Jahon, meniki Asad. Ismim Asad. Ay, to'xtanglar. Asad debdi. Xullas, ukam ismi, jiyanimnikini aytib yuboribman. Ukam ismi Xudoyberdi bo'ladi. Meniki Asad. Xullas, o'yinni yutqizayapti. Hozir o'q chiqsa. Salyut, salyut obunachilar, like bosmagan. 3 ta harf. Davay bosib qo'yamiz. Obunachi. Lekin sizlarga rahmat. 20 ta obunachi qilib beribsizlar. Prosmotr juda ham ko'payapti, like lekin ko'payapti. Lekin shu obuna ko'paymayapti cho'ta. Prosmotr 20 ta qilib beribsizlar, lekin bu yaxshi, ancha yaxshi. 20 ta obunachi ikkita videoga 20 ta obunachi ancha yaxshi. Xullas, obuna bosib qo'yinglar, ayamanglar, oddiy tugmaku bitta bosib qo'yasizlar bo'ldi. Va nihoyat. Men puldan ko'rasizlar. Xullas, omon bo'linglar, yaxshi. Xullas, do'stim akkauntiga o'tib qo'yasizlar. Ismi Jasur. O'tib qo'yasizlar. Mayli, sog', omon bo'linglar.